أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن السلام عليكم. Bu tavır judayam tanish bo'lsa kerak. Har bir musulmon kishiga Misharining Qur'oni Karim 9 soat 53 daqiqalik yozuvi. YouTube'da buni to'lig'ini tinglashingiz mumkin. Qur'oni Karimni tinglash, eshitish qalbga huzur bag'ishlaydi. Har bir musulmon kishi Qur'oni Karimni o'rganishi, o'qishi u orqali bir tafakkur qilishi, fikrlashi kerak deb hisoblaymiz. To'g'ri emasmi? Shuning uchun bugundan boshlab Qur'oni Karimni o'qishni o'rganamiz. Bu nuqtasi bor bu ham jimmi? Alif. Har bir harf 3 narsadan tashkil topgan degani deyik. Ko'rinish, tovush, nom. Mana bu harfning ismi nima edi? Bugun yangi dars o'tamiz. Harflarni harakatga keltiramiz. Qıvırlatamız, işlatamız. Şunun için bugün organizasyon birinci narsamız hareketten başlanadı. Nomi bilen hareket, sukun ve hareket. Bir narsa qımırlamay tursa sakin turup da deyiladi ku. Sakin, suğa işlatıladı. Yok ki sakin, cim turgan narsadan sakin deyiladi. Harfler hamas sakin. Üstüde sukunu bolsa bu, uşa sukun alameti şu. Mana bular fatha, kasra, zamma. Arab dilida zamma, kasra, fatha deyiladi. Yazıp olsayız. Fatha degani arab tilida ochish degani o'zi. A deganda og'izni ochiladi, a deyiladi. Shuning uchun fatha alomati bu. A. Tepaga chiziqcha qo'yiladi. Kasra i. Kasra i. Bu kasra ma'nosi sindirish degan ma'noda, ya'ni pastda bo'ladi. I. Ya'ni o'zbek tilida unli tovushga ishlatiladi. Uchinchisi u damma. Nima degani bu? Damma degani bir narsani quchoqlashdi, o'rab olishdi, damma deyiladi. Buni nima uchun zamma deyiladi? Chunki og'iz u deganda u harfi shu labdan chiqadi, u bo'lib chiqqanligi uchun zamma deyiladi. U. Nimaga o'xshaydi? Virgulga o'xshaydi. Virgulga o'xshaydi, ha. 9 yoki virgul. Tepaga qo'yiladimi? Tepaga qo'yiladi. Demak, bularni hammasini qo'shib turib nima deyiladi? Harakat. Harakat. Harfni harakatga keltiradi. Masalan, s. S. Buni ustiga harakat qo'ysak, sa bo'ladi. Pastiga qo'ysak se bo'ladi, ustiga zammani qo'ysak su bo'ladi. Sa, se, su masalan. Tushundingiz? Agar sukun bo'lsa, to'xtaydi. As, is, usga o'xshagan. Sukun qaysi edi? Sukun mana bu. Dumaloqmi? Dumaloq sukun belgisi. Nima degani? Ushbu sukun sokin, ya'ni harfni, demak, ushbu sukun belgisi esa harfning o'zini ifoda qiladi. Harakatlantirmaydi. Lamni oxiriga qo'ysa L bo'ladi faqat. L. Lekin arab tilida qoida bor. Sukun bilan kalima boshlanmaydi. Boshlanmaydi, tugaydi. Sukunlik bilan boshlanmaydi. Lekin tugatishda ishlatiladimi? Tugatishda ishlatiladi, albatta. Fe'llarda ishlatiladi, ismda ishlatilmaydi. Fe'l va harfda ishlatiladi. Sukun bilan tugatish. Bu grammatikaga oid bu. Xo'p, demak, alif. Alif harfi hech qanday tovush ifoda qilmaydi. Unli harflar, ya'ni harakatlar qo'shilganda a, i, u tovushlarni ifodalaydi. Alifni ismi bor, ko'rinishi bor, lekin tovushi yo'q buni. Tushunarli? A, i, u. A, i, u. Undan keyingi ro harfiga o'tarkanmiz. Ro harfining talaffuzi o'zbek tilidagi r tovush kabidir. Bu undosh kasra bilan kelganida ingichkaroq, fatha yoki zamma bilan kelganda yo'g'onroq talaffuz etiladi. Ro harfi fathali bo'lib kelganda ro deb o'qiladi. Demak, r xil. R bor, ro bor. Ro. Tushunarli? Ya'ni kasralik ri bo'lganda ingichka o'qiladi. Buni tarqiq deyiladi, ingichka o'qish. Yo'g'on o'qishni tafhim deyiladi. Tafhim. Tafhim. Mana bundan boshlaymiz, qarang. Birinchi harfni o'qiladi. Buni r deb o'qishlik noto'g'ri. R ustida harakati bor fatha. Ro. Ro fatha ro bo'ladi. Ro. Bu ri mana bulsa ru. Ru. Ro ri ru. Tushundingiz. Endi mana birinchi alif keldi, a, keyin r, r ustida sukuni bor. Shu yerda to'xtaydi. R harakatlanmayapti, faqatgina alif harakatlanyapti. Ar, ar, ir, ir, ur, ur. Ro harfi. Ro'ni tepasiga fatha qo'ysak, ro, pastiga kasra bo'lsa, ri, ustida zamma bo'lsa, virgul. Ya'ni o'zbek tilida virgulga o'xshaydi. Ru. Ru. Tepadagi
A bilan R'ni jamlaymiz bir-biriga. Ar, ir, ir, ur. Tushunarlimi? Tushunarli. Endi Z harfi. Z. O'zbek tilidagi oddiy Z. Z harfining talaffuzi o'zbek tilidagi Z tovushi singaridir. Z. Z ustida fathasi bor. Nima deb o'qiladi? Z. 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 Zu. Shu yerda sizda ham, tomoshabinlarga ham shu narsani ta'kidlamoqchimanki, ma'lum soni qoidasi bo'yicha harflarni hammasini o'qigunimizcha mad degan narsa yo'q. Mad degan ya'ni cho'zish degani. Arab tilida shu darajada ahamiyatga ega urg'u berib o'qish, cho'zib o'qishlik ma'nosini o'zgartirib yuboradi. Shuning uchun o'qiganimizda hech qachon cho'zmaymiz. Cho'zishlik mad haqidagi dars harflardan keyin alohida keladi u. O'shangacha cho'zmaymiz. Masalan za, zi, zu deb o'qish xato bo'ladi. Oddiy harf o'qigan za, zi, zu. Tepada ya masalan ro, ri, ru emas, ro, ri, ru. Cho'zmaymiz umuman. Chunki harflar tugaguncha odam cho'zishga e'tibor bermasdan, cho'zib o'qishga o'rganib qoladigan bo'lsa, Qur'on o'qiganda ancha pand berib qoladi. Qur'on o'qiganda ham cho'zmaydigan joylarda cho'zib yorib xatolar qilib qo'yadi, ma'nolari ham o'zgarib ketadi. Tushundingiz. Z harfiga keldik. Xo'p. Z, Z, Z. Z, Z, Z. Uyda o'qib olganman men buni. Shunaqami? Hozir mashq qilib ko'rdim harflardan keyin ular qanday o'qilar ekan deb. Mashqni o'zlari o'qisinlarchi. Azz. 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 Xato. Azz. Mas z'ni qarang, bu yerda qalqala harflari ham bor, uni keyin o'tamiz. Azz bo'lsa z'ni ixo bilan o'qigan bo'lib qoladi. Az bo'ldi. Azz. Azz. Iz. Iz. Uz. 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 İxo çıkmasın. Uz. Ha. Az, iz, uz. Az, iz, uz. Ha, ana. Bu. Harf harf okuyumuz. Z. Z. Üstdagisi. A. R. Sukun. Sukun. Ha. Sukun aytilmaydi. Sukun aytilmaydi, ha. Zar. Zar, toppa doğru. Bu harf mi harf okuyumuz? Z, i, r. Ha. Zir. Zir, ha. Z, u, r. Zur. Ha, demek zar, zir, zir, zur. Ha. Az, ru. Az, ru. Az, ru. Az, ru. Keyin qarang. Az, ru. O'rtada to'xtashlik bo'lmasligi kerak. Az, ru. Az, ru. Az, ru bo'lsa uzilish bo'ladi o'rtada. Nima qilasiz? Bo'lib o'qiganim uchun shunaqa o'qidim. Aha, qarang. Az, ru. Iz, ru. Iz, ru emas. Iz, ru. Iz, ru. Ajoyib bir narsa o'qib oldim-da. Aytadiki, sabr qilishni xursand bo'lganingda ham yoki xafa bo'lganingda ham sabr qilishlikni bir xil turishni soatdan o'rgangin deydi. Shoshilmaslikni soatdan o'rgangin. Ming shoshilinch ish bo'lsa ham bir xil tik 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 shunaqa qilib ketadi. Sanam shunaqa bo'lgan deydi. Shuning uchun haqiqiy odil inson qanday desa, jahl chiqqan paytda uni jahli zulm qilishga undamaydi. Yoki xursand bo'lgan paytda qattiq xursand bo'lgani birovlarni haqqidan voz kechib yuborishga undamaydigan odam haqiqiy odil odam bo'ladi. Ustoz. Hammaga ham nasib qilmaydi bunaqa ustozlar. Yo'q. Harf o'rgatish shunaqa o'rgatib ketsa bo'ladi ustoz. Mas shunaqa haqiqatlarni shunaqa narsalarni aytasizki, odam ko'ziga yosh kelib ketadi. Kamerani o'chiringlar, ketdim. Yo'q, sabr qiling, sabr qiling. Shuncha odam qarab turibdi bu yoqda. O'qiganimizda qanaq qilamiz? O'qiganimizda soatga o'xshab o'qiymiz. Tekis. Azru, izru, uzru, urzu. To'xtab qolmaymiz. Soat tik to'xtab turib keyin yurmaydi-ku. Bir xil ketaveradi. Xuddi shunday. Azru, izru, uzru, urzu. Urzu. Ana endi men tomoshabinlar bilan birga o'qimoqchiman. Ular qaytarsa, men aytaman, ular qaytarsa, siz ham birga qaytarasiz bo'lmasa. Tamam? Za. Z. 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 Zu. Zu. Az. Az. Iz. Iz. Uz. Uz. Zar. Zar. Zir. Zir. Zur. Zur. Azru. Azru. Izru. Izru. Uzru. Uzru. Urzu. Urzu. Hop. Ma'lum sonida boshida harflarni keltirib
bitta kalima, ikkita harf, uchta harf qilib turib keltirilganda va keyingi keladigan harflar aralashtirilmagan. Faqatgina dars qilib o'tilgan harflarni aralashtirib turib kalimalar yozilgan. Masalan, Z da Z dan oldin alif keldi, R keldi. Faqatgina uchta harf aralashgan kalimalar bor xolos. Bundan keyin mim harfi. Mim harfida Z, R, alif aralashgan harflar. Va hokazo davom etadi. Hali o'tilmagan harflarni aralashtirilmaydi kalimalarda. Mim nima bu? Bu nom. Ha, shu harfni nomi. Bu ko'rinish. Ko'rinishi. Tovush M. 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 Oddiy mim harfi talaffuz o'zbek tilidagi M tovushi kabidir. Mim ustiga qalamda bir qilib qo'ying. Bir qilib yumaloq qilib qo'ying. Nimaga? Tamam. Shunga o'xshagan harflardan 4 ta bor. Ha, boyaga qalqala deganingizmi? Yo'q. Qalqala endi keladi. Labdan chiqadigan harflarni birinchisi. Labdan 4 ta harf chiqadi. Shu harflardan birinchisi, demak, mim. Mim. Keyingi harfga kelganda men aytaman, birinchisi nima edi bu harflarni deb. Xo'p. Eslab qoling. Demak, mim labdan chiqadigan 4 ta harfning biri hisoblanadi. Mim. Mim. Ma, mi, mu. Ma, mi, mu. Nima uchun 3 xil yozildi? Bu kalimani boshida yozilishi, kalimani o'rtasida yozilishi, kalimani oxirida yozilishi ulab yoziladi. Z'larda unaqa yo'q-ku. Z qarang. Z boshida shunday yoziladi, chunki Z o'zidan keyin ulanmaydigan harf bu. O'rtasida ham shunday, o'zidan keyin ulanmaydi, buni oxirida. Aslida bu mana bunda yozilish kerak edi. Mana qalamda. Qalamda yozib qoling. Qalamda yozilish kerak edi. Ya'ni bu o'zidan oldingi harfni ana qilishda bu ulanishi. Mana bunda yozilish kerak edi. Ro harfi ham shunaqa. Ya'ni R mana bunda yozilish kerak. O'zidan oldingiga ulanadi. Ha, o'zidan keyingiga ulanmaydi. O'zidan keyingiga ulanmaydi. Ha. Biz hozirgacha o'rganayotgan ma'lumotlarda shunaqa ekan deb miyaga joylab ketaveramiz. Keyin buni hikmati chiqadi. Nima uchun ulanmaydi deganlar keyin bilinadi. Chunki o'zidan keyin ulanadigan bo'lsa boshqa harfga o'xshab qoladi. Tushundim. Hech bir harf o'qilishda, yozilishda boshqa harfga o'xshamasligi uchun belgilangan. O'zidan oldin ulanadi, o'zidan keyin ulanmaydi yoki o'zidan oldin ham keyin ham ulanadi, shunga o'xshagan. Mim harfi bo'lsa, mana boshida kelishi, o'zidan keyin ulanib ketyapti bu, mana. Bu o'rtasida o'zidan oldin ham keyin ham ulanadi. Bu oxirida. Oxirida ulanmaydi. Ma, mi, mu. Ma, mi, mu. Bu nima edi? Tepasidagi sukun. Kasra. Buchi. Fatha. Buchi. Zamma. Zammani to'g'rimi? Ikkovini orasini ikkovini alishtirib qo'ydingiz. Ha. Tepada bo'lsa fatha. Kasra. Kasra. Zamma. Zamma. Fatha nima degani edi? Fatha bu tep. Ya'ni ma'nosi fatha og'izni ochib a deb aytiladi-da. A deyishi fatha. Ya'ni A ni fatha deyiladi. Kasra i. Zamma u. U. Ha. Bulsa ma, mi, mu. Oldingi darslarda o'tilganidek A bilan Z, A bilan R xuddi shunga o'xshagan. Ma, mi, mu. Bu yog'i am, im, um. Am, im, um. Shunday. Mana sukun. Xo'p, keyin mana shu harfni harf-harf o'qiymiz birga. Bu qaysi harf? Ma. Ma ustidagisi. U. Nima bo'ldi? Mu. Mu. Keyingisi? R. Ustida? Sukun. Sukun. Ha. Mur. Mur sukunda bo'ladimi? Yo'q. Mur sukun to'xtash, ya'ni. Mur sukun to'xtashda bo'ladi. Ha. Yo'q, mur. Mur. Bo'ldi. To'xtash. Mur. Muz. Muz. Buni? R, U, M. Rum. Rum. Boshda harfmi harf? A, ma, ro. Amaro. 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 Aha. Qarang. Amaro deb o'qisa xato. Amaro xato. Amaro bir xil. Soatda o'qiymiz. Amaro. Aha. Bo'lsa? U. M, i, mi. Ro. Umiro. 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 A. M. Sukunnakan. Am. Ru. Amru. Amru.
i m r ru imru r a ana ram rom ustoz ro rom zu rom zu rom zu ir mi ir mi harf harf o'qiymiz a r m a r marmar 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 rom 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 zam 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 ar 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 zam yoki ar zam yo'q ar zam ar zam ar zam tamom tomosha bo'lar bilan birga o'qiymiz men o'qiyman sizlar qaytarasizlar ma mi mu ma mi mu am im am im mur mur muz muz rum rum amara amara umira umira amru amru imru imru ramzu ramzu irmi irmi marmar marmar ram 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 zam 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 ar zam ar zam ar zam ar zam noto'g'ri ar zam ha ar zam bitta qoida cho'zmaslik uchun tez o'qish shart emas ar zam ar zam ar zam ar zam deb o'qib ketmaydi cho'zmay deb tez o'qimaydi shoshilmaydi ar zam ar zam bitta bitta kalimaga e'tibor qaratishimiz mumkin amru degani buyruq degani buyruq ha buyurish amr etdi amr qildi bir narsa aytmoqchiman-da 3 jihatga bo'linadi buyruq amru buyruq tepadan pastga buyruq pastdan tepaga duo ro'p orasidagi odamga iltimos amru buyruq tepadan pastga bo'lsa buyruq bo'ladi pastga buyruq ha boshliq pastdagilarga buyruq berishi yoki amir pastdagilarga buyruq berishi amr bo'ladi buyruq bo'ladi pastdan tepaga duo bo'ladi ya'ni Alloh taologa nisbatan Alloh taolo bizga buyurgan narsasi amr bo'ladi buyruq bo'ladi biz Alloh taolodan so'raydigan narsamiz amr deyilmaydi duo deyiladi biz o'zimizni qarama-qarshimizdagi ya'ni saviyamiz bir xil bo'lgan bir xil mustavodagi odam bo'lsa iltimos deyiladi buni iltimos necha xil ekan 3 xil qanaqa amr tepadan pastga amr tepadan pastga amr pastdan tepaga duo to'g'ridan to'g'riga saviyasi iltimos iltimos shunday saviyasi yaqin bo'lsa zamzam makkadagi zamzam qudug'i o'zi zamzam suv uyga vazifa endi hozir ro za mim harflar uchta harflarni o'rganib yodlab miyaga qo'yib kelamiz shunday hop keyingi safarga balki 3ta yoki 4ta harf o'tishga harakat qilamiz ko'proq harf o'tishga Alloh taolo ishlarimizni ya'ni darslarimizni davomli qilsin rahmat Oldingi safar duo o'rganmaganmidik? Allohumma allimma yanfa'una va anfa'na bima 'allamtana va zidna 'ilma. Aytdingiz, lekin yodlaganim yo'q hali. Yozib olishim kerak. Mana shu duoni aytilsa, ya'ni ey Alloh bizga foydali ilm o'rgatgin, o'rgatgan ilming bilan bizni foydalantirgin va ilmimizni ziyoda qilgin. Robbi zidna 'ilma bu oyatda kelgan. Robbi zidna 'ilma. Buni nimaga aka? Izohlar qismiga yozib qo'yamiz bu duoni. Ham arabcha ham o'zbekcha yodlashga. Xo'p, aziz do'stlar, keyingi safar ta harfidan boshlaymiz. Bu safar ro, za, mim harflarini o'tdik. Ustozga rahmat aytamiz. Oramizda o'rganib turganlar bo'lsa, jarayon qanday ketyapti? Bular haqida izohlarni yozib qoldiringlar. Albatta, xursand bo'lamiz, foydali bo'layotgan bo'lsa. To'g'rimi siz? Albatta. Xo'p, sizlarga ham ana shunday yaxshi ustozlar nasib qilsin. Rahmat. Menga ham nasib qilsin. Keyingi dars ko'rishamiz. ز زی زو از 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 رو از من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم